Do'stlar, tarixiy hodisani guvohiga aylanmoqchimisizlar? Nima deb o'ylaysizlar? Shu yil O'zbekiston jahon chempionatiga chiqadimi? Lekin men chin ko'nglimdan yomon xohlayapman. Agar siz ham xohlasangiz, bitta layk bosib qo'ying. Jahon chempionatiga chiqishimizga bir qadam qoldi. O'zbekiston va Birlashgan Arab Amirliklarini o'rtasidagi futbolni, o'rtoqlar, durang o'ynasak ham, yutsak ham chiqar ekanmiz. Nima deb o'ylaysizlar? Hisob nechi nechi bo'ladi? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Shu uchrashuvni o'z ko'zlarimiz bilan ko'rish uchun biz yo'lga otlandik. 2-iyunda borib, 6-iyunda qaytamiz. Sizchi, siz biz bilan borasizmi? Samarqand Abu Dabi va Toshkent Abu Dabi yo'nalishi bo'yicha tur tashkil qildik, o'rtoqlar. Turimizda ichiga bordi keldi biletlar, 4 yulduzlik mehmonxona, завтрак, страховка, transfer xizmatlari, futbolga chipta va fan klub kiyim kechaklari ham qo'shib beriladi. Undan tashqari, har biringiz olgan biletingiz uchun 50 dollarlik chegirma olasiz. U chegirmani o'rtog'ingiz uchun ham ishlatishingiz mumkin shu turda yoki keyingi safarlaringizda bizni kompaniyadan bilet sotib olganingizda 50 dollarlik chegirma olishingiz mumkin. Turimiz narxi esa 600 dollar bo'ladi. Конкретно boraman deganlar, pastda Telegram gruppa bor. Hamma boradiganlar shu gruppaga a'zo bo'lyapmiz. To'liqroq ma'lumotni quyidagi raqamlardan olishingiz mumkin, do'stlar. Xullas, hozir olib qo'yishni maslahat beraman, chunki futbolga yaqin narx-navo ko'tariladi.